Kadırlı dostlar, Targoncan 200 tane, 300 tane, en köpü olan 400 tane koza çıkardı. Bir 2000 tane koza var mı? Bir tella valeli dedik onlarca. Hazırda biz Farg'ona valiyatı Toshloq tumanı Devotex'ni aldık etip egemiz. Juda ko'pchilik taniydigan obunachilarimiz o'sha Marg'ilonda yagona bo'lib turibdilar. Bola, realni tan olish kerak. O'sha Jahongir akamizni qoralari keldi. Charchab qolmayapsizmi? Aka, o'zingiz charchamayapsizmi? Xo'ya, shukr, rahmat. Atdi shu obunachilarimiz ham men ham siz bilan bir video qilsam, bir chiqarsam, atdi shu maza qilaman, bora. Nechta keldi? Nechta mitali parta olindi, aka? 1.5 mitali yopdik. Tugadi 1.5 mitali. Yopdik, kecha 10 mitta qolgandi, kecha yopdik deylasin. Ular 2000 talaga nochdi yangisi. 2000 talik. 2000 ta. Ular nechtasi qo'chqor, nechtasi soliq? Hammasi qo'chqor. Hammasi qo'chqor. O'zim qo'chqor bo'laman, qo'chqor yashaymi? Qo'chqor yashayapti. Zakaz qilib sen deb ko'p bas olma. 50 olib beraman. Olib beraman. Tanjoning sog' bo'lsin. Aka, bular katta-ku. Ularchi kattaroq. Ularning pardasi ancha katta ekan. Yoshi ham 6 oylik o'zi. Kilolari 40 kilo, 45 kilo atrofida bular. 40 kilo tepasi bo'lsa-ki, hali qo'ymadi-ku. Hozir tushdi-ku o'zi. Hozir ikkitasi keldi. Aka, sizga tan beraman, bor. Pardozini ham qilmaysiz. Charchag'ini ham chiqarmasdan davay deysiz. Uspet bo'lmayapti-ku, o'zi ko'ryapsiz-ku uni. Gap yo'q. Pardozini qiladi. Ildan aka, mana shunaqa qo'zilar surishtirib kelishadi. Ha, ko'rib kelishadi. Masalan, bittasini mashinaga yuklab olib keladi. Ko'rib turishgan bo'lsa kerak, attan-battan kelib, ko'rib ishlarini bitkazyapti. Aka, qarang, kelishaylik, qolganlarni qo'ying, o'zimiz bilan bo'lsin. Qarang. Men olaman dedim, bitta qo'zini olaman boshqa joydan. Olib kelib, buni yonma-yon qo'yamiz. Bir xil bo'ladigan bo'lsa, shu narxidan, olgan narxidan 100 mingdan bir nech bular? 200 ming. 200 mingdan. Sariqlari ham bor. 200 mingdan ozroq beramiz. 200 mingdan. Qo'lda tasi. Gap yo'q. Hammasini ochib ko'rsatamizmi? Bitta chiqaringlar, bitta ko'rsatamiz. Mardi bo'lsa shunaqa bo'lsin-a? Endi kelsa bo'ldi. Qo'y olaman degan odam bo'ldi, qo'y sotildi qo'y. Sotamiz. Maqsad sotish. Addisi gap yo'q. Jitcha foyda qilsak bo'ldi, ko'p soni ko'p buni. Gap yo'q. Chiqaramiz bo'lmasam? Bitta chiqaringlar, bitta ko'ramiz. Do'stlar, mana qo'zilarimiz hammasi birma-bir chiqishni boshladi mana qo'radan. Mana holatlarini ko'rasiz. Ofsuda holati, salqinning holati qilib ko'rsataman sizlarga mana. Yuqorilar chiqishni boshlashdi hammasi. Aka, bular ayiq-ayiqlari yo'q bu. Qo'chqor, qo'chqor bo'lib qolganlari. Ayiq-ayiq dummasini qarang, jonavorlar bir xil. Bitta mashinaga, mashinaning razmerini kattalashtirdik-ku. Ha, sen kattalashtirib qo'ydik. Shuni maydalog'ini qo'yib, ha, katta yirikroq. Yirikroq qoldiradigan qilib, ha. Ha, jonavorlar. Jonavorlar. Shusin, aka, oxiri yo'q, poyezd relsi bo'lib kelishyapti, bular uzun bo'lib. Boqaman, isori qo'yib boqaman degan akalarimizga. Ko'z tegmasin, ko'z tegmasin, iloy. Mana do'stlar, uji qo'zlarimiz chiqdi. Narigi tomondan yana davomi chiqishni boshladi. Qo'zlarni qaranglar, yuqoriylar, uzunligini. Yuqoriylar, ko'z tegmasin, iloyim. Ya hali yana bormi? Muqarilar yana chiqyapti, muqarilar. Muqarilar. Eh, hali davomi bor ekan buni. Ichkarida yana bor ekan muqarilar. Ana bo'lmasa, aga kelgan odam quruq qaytmasa ekan. Xudo xolasa. Bir xildek qo'y. Bir xil, bir xil ekan. Soch 10 15 kun farq qilishi mumkin. Sartirovka qilingan bir xil, mana do'stlar tevadan ko'rsatadigan bo'lsak ham, mana qo'ydan men do'stlar 3 metr desam yolg'on bo'ladi, 2 metr uzundan. Hali mana uruq uruq bopilari ham mana uruq bop uruq qilaman degan akalarga. Uruqlarini jonavorlar. Kallavoshlarini qaraysizlar. Odamni ko'zini kuydiradi. Aka, battan nechodan nechogacha mana buni qaranglar. Qo'chqor bo'lib qolgan aka mana. Eng kichkinasi 5 oylik Farhodjon. Mana buni qaranglar do'stlar, mana qo'chqor bo'lib qolgan mana buni qaranglar. 6 oy mashlarda Qur'onni qilsa o'laveradi, yoshiga to'lgan qo'ylar. 6 oylikdan yuqorisini qurbonlikka so'ysa bo'ladi degani. O'laveradi. Gap yo'q, qurbonlikka pulingillari. Agar boqaman desa ham zo'rda aka bu zotkada. O'zlar 25 kilodan kam go'shi yo'q. 25 kilodan yuqori go'shi bor Farhodjon. Taroziga ham kelishsa tortib ham beraveramiz bu qo'ylar. Qo'zilarni chimchasiga emas, taroziga qo'yib berasiz. Bizga qo'yib beraver, bizga to'g'ri kelaveradi. Taroziga qo'yib beraveradi. Bizga dehqonchilikda gap yo'q. Mashinkamiz yaxshi ishlasa bo'ldi. Xohlasa to'xtab qolmasa bo'ldi. Mashinkani ham kattalashtirilganda o'zi Farhodjon. O'zi og'iz gaplashdi akam bilan, mashinkani kattalashtirdi. Bularni ichida solig'i yo'q dedi. Solig'i yo'q, hammasi erka. Buni soni 200 ta Farhodjon. Hammasi o'ng quloqda baldaqlari bor. Bu tomonga bitta aylantiringlar. Nomeri bor hammasini, bitta aylantiringlar. Jonavorlar, ko'z tegmasin, iloyim.
Aka, bularda kaştani ko'pagana 70% kaştan aka. Mana, bashti 70% kaştan. Bu qorasi ham qora kaştan, bu qop-qorasi yo'q ichida. Qoil, qoil, ko'sta emas, iloyim, ey. Mana mas qo'zini 100 toyi odamga qo'shib beraman. Addusi. Mana bu qo'zini 100 toyi odamga qo'shib beraman. 100 toyi odamga. Kapsan. Bepilga qo'shib berasiz. Shuni qo'shib beraman. Janovorni qarang. Endi buni kelishadigan bo'lsa aka. Narxida to'xtalaylik endi. Siz narxi bilan qiziqtiring endi. A narx o'sha, o'sha narx arzon. Farhodjon, mana bitta narsasi-da. Mana mana shu nomerini 10 ta olsa, agar mana shu nomerga qarab tekshirib olishaveradi. Mana shu nomerini rasmga olib beramiz. Gap yo'q. U boshqa qo'y jo'natilmaydi. O'sha qo'y, o'sha qo'ylikcha boradi. Tanjonlaring sog' bo'lsin. Tanjonlaring sog' bo'lsin. Har xil ishlar bo'lmaydi-ku. Hamma yo'g'imiz yetarli bo'ladi. Birovni aldab pulini olayotgan bo'lamas bizniki. Addush aka. Shunday sotilgandan keyin o'sha qo'yib olar. Rostda barakading. Taroziga tossa 2 kilo uzoqqa ketgan hisobiga aynaqa bo'lishi mumkin. Gap yo'q. Tanjon hisobi. Mana 5 kiloga raysa qilmaydi. Xo'p, endi aka qarang, bularni optimi kelishadigan bo'lsa qanaqa dona kelishadigan bo'lsa qanaqa kelishamiz aka? Nima? Aha. Bularni 2 milliondan o'tib beramiz optimi odamga. Tanlab olsa 2 milliondan kelibdi. Xollagan ushoqqa 2 million. Ushagani 2 million. 2 million so'mda ushagani, ne? Ushagani 2 million. 2 millionmi? O'zi ortsa raisa qilmaydi, 20 kunlik raisasi bor xolos qo'ydi. Demak, optim olganga 2 million, optim olganga 2 million o'tamiz, qo'lingizni bering. 100 mingdan o'tamiz. 1.900 ta odamga 1 million. 10 million bo'ladi. Siz 10 million o'tib beramiz. Sizga qoyil qolmayapman. Qani u kechagi nima, ey? Yana o'tib beraylik. O'tib bermayman bu. Jamdan pasaytirib yuborsak, dad to'g'ri kelmas. Sen go'shtdan narxini tushirib yuboramiz. Sizga yarashaveradi aka. Bo'pti, yana 100 mingdan o'tamiz. 1 million 800 mingmi? 800 mingdan 200 ta odamga dastavkasini shunday qilib beraman. 1 million 2 milliondan tanlab olaveradi. 2 milliondan kelib tanlab olasa 10 ta olsin, olasa 20 ta olsin. Bo'ldi, qattiqroq sen o'tib berasizmi? Endi kelishamiz, uka. Optimga 1 million 800 mingdan sotdik qo'yladi. Sotdi. 1 million 800 mingdan debdi optimga. Bu kichkina qo'ydi narxi. Odamlar kichkina qo'y sotishyapti. 40 kilo tepasida qo'ylar hammasi. 40 kilo tepasida hammasi. 40 kilo. Kelib qo'lni qattiqroq sen ozmasdan o'tib berasiz. O'tamiz, o'tyapmiz u aka. Gap yo'q. Endi nima qilaylikda aka? 2 milliondan tanlab olishadigan bo'lsa-da, hozir aytdingizki, kiloga ham. Ichida Farhodjon, 15 ta 10 ta olayapman. Misol uchun mana o'z kepib ol. Mana shunaqa qo'zidan 15 ta 1 million 600 mingdan chiqarib beraman o'zim. Ha, 1 million 600 mingdan. Badanini shu yerda qo'ydi. Badan nushab ko'ring. Mana shu ham 35 kilodan kam bo'lmasa kerak. Badan ham baquvatda. Mana mana shu qo'zilarni mana. Mana shunaqasidan chiqarib beraman. Chiroyli qo'zini qarang. Tanjoni sog' bo'lsin. Hozir 70 dan kam asash qo'zingiz. Garantiya ham yo'q. 10 kunga garantiya. Boqib ko'rishadi. Nechta olsa dastavkam bepul qilib beramiz. Toshkentgacha 10 ta qilib beramiz. 10 taga dastavkasi. Vohasiga kelishamiz. Vohaga kelishamiz. 10 ta olsa Toshkentgacha yetkazib beriladi. Yetkazib beramiz. 10 tagacha Toshkentgacha. Bir hafta yemoq ichmoq sinov olsin. 10 kun. 10 kun. 2 hafta. Gap. 2 hafta sinov olishaveradi. Bularda hozir bemalol yemga tashlansa bo'laveradi-da bularni. Yem beraveradi yem. Bu kattalarni qurbonlikka so'ysa bo'laveradi. Chunki 6 oylikdan o'tganda masalan qurbonlikka so'ysa bo'laveradi. O'zlarini urug' qilaman degan akalarimiz ham. Qarang, juni buni bo'yalmagan uka. Xudoda o'zini bergani. Ko'sta emasinglar. Aka o'z qo'zlari. Aybi gapirmaydi xolos. Hamma yo'g'i garantiya. Ancha bir 2 yashar qo'y chiqardi ham damini beradi. Qor tumchuqlarni ko'rsatib beray aka, bu qarang, yaltirasan, ha? Jonovorlar. Ko'sta emasinglar. Hammaga nasib qilsin. Jonovorlar. Aka qo'zlarimiz zo'r. Katta qo'zlar ketdi aka. Mana bu qo'zlar qarang. Dumbasi hozir ham mana shu 5 millionlik qo'chqordan dumbasi kichkina emas jonovorlar. Gap yo'q. Endi aka kelsa, ya'ni o'tib ham berasiz. O'tib beramiz. Siz o'tib bermaydigan xonasi yo'q. Sizda o'zi ko'rish kelgan odam ko'ryapti o'zi. Aynaqa yolg'on gap yashiq bo'lmaydi. Lekin kelsa hisob. Tanjoni sog' bo'lsin, gap yo'q. Endi aka ichkarida sariqlarini ko'rdik bularni. Ha, sariqlarini ko'rsatinglar. Sariq so'ragan. Kapsanlarda yo'qmi bularni? Va kapsan qilib beramiz dedimki, hozir qo'zini ko'rdik. Bor kapsan. Bor kapsani bor. Pulingizlardan ham bormi? 1 million 300, 1 million 200 liklardan ichkarida yo'q. Yo'q, ichkarida. Yo'q, qolmagan. Bir yopdiki undaylasin. Gap yo'q, gap. Siz kattalarni kattasini olib kelib sotaveraylik, kichkinani pulik, ha? 1 million 800 mingdan qo'zchaq sotishyapti. Bular qo'chqor bo'lib qolgan. Gap yo'q. Pichaqqa bo'y yaraydi, ushaganingiz pichaqqa yaraydi. Mana misol uchun bu qo'zini qarang. Qatta beradi bu qo'zini. 1 million 800 ming. Gapingizda jon bor. Liboyni masalan, vaqtda eng kichkinasidan ushlasangiz. Jonavorda qarang. Bemalol so'z bo'ladi. Sizda tozasi. Ahliyatidan odam, akalar ham kelib ko'rishadi. Ko'sta emasin, gap yo'q. Bularni qamaymizda sariqlar ko'rsatamiz-a? Bo'ldi, qamaylarda sariq qizillari bor, ko'rsatamiz. Sariq so'ragan akalarga.
Sizler bitti abunacımız abbeydi yankılı mahsus kılıp paçkalap, streçlap agamız bekitu abke gene geldi. Videoda ahırda kursat yaptı. Atıyla, mukarıyla, mukozlar. Canavarlardı, karıları. Köstey mahsus. Sonra sonra şey yaptı akeller. Şimdi akem münakanlarsa da münakangi sarıkları var ki sarıkları ki akem 200.000-200.000 narkotları var işte. Videoda başta polisi benim. Ya bizde münaka sarıkı, kökü, karasında farkı yok. Zaten hemen cevabı bitti bölerdi. Narkını böyle. Kötarı var mısın? Yok bizde o şey 2 milyon. 2 milyon mu? Zat kemdi. Görün zat kem. Sonra yemleriyem, zatlariyem. O şey labziyi daha var öyle videoda başladı. Münaka dümmelilerini koyuyorlar. Asılıp gitken dümmelilerini koyulmaydı. Koyuyor o şeyin adam. Ahli yeterli ki bozulardı. Bunlar son ne işte? Bu 16'sa halas. Neç aylık oldu bunlar? Ha bunlar şu 5-6 aylık. 5 aylık 6 aylık? 6 aylık. Toşunu yap kare ne? Canavarlar. Köstemezsin. Yüzde çırak. Mukareleri. Ben senin ise avon çatışa gel mi? Mukareli. Ben senin ise avon çatışa gel. Boynu yam ucuna gel. Dümmen sen asılın. Üşeyin dersin mi? Canavar. Metrele ölçüp göreyim. Mukareli canavar. Hani metrele mi on? Mukareli. Avon çatış. Canavar. Mukareli. Mene. Tumşuklar hemen söyle etti bunu. Sivetli ne kadar güzel. Canavar. Mene. Zor hake. Odan bir çıkın ikili treni yok. Bitti odan da koy. Hake bunu uşut. Ha 2 milyondan hemen Farhatcan kol izi vereyim. Şey yani 100 milyondan koysa sonra köp. Bes bunu. 1 milyon 600 milyon, 1 milyon 900 milyondan sattı. Ya çöğe. 1 milyon 600 milyon. Nereye mi lan? 1 kılık koyayım. 1 milyon 600 milyon şunu da otu yapı. Nereye giden 1 kılık seyredecek? Ha 1 kılık. Sizge araş uğradı. Bitti odan cevaplar. 1 milyon 800'den ha? Satıldı 1 milyon 800'den. Toşkeli hakem soru yaptı. Hakem hala sizin için mahsusu 1 kılılarsın hala. Kuda kalırsa yüngün ekörü yapsınlar. 1 milyon 800 milyonundan beri hemen yaptılar. Bu dakika kozuyla 2 milyon son, 2 milyon 300 milyonundan çıkı yaptı. Bunun için de tarla o gengi 2 milyon 900, 2 milyon 800 baha etli yatıyordu. Bunun için de tarla alıyorsun 2 milyondan yok kanını. Bunun için de ne? 2 milyonu tarla alıyorsun. 5 de olsun, kalırsa kalırsa 2 de olsun. 2 milyondan hala geldin tarla alırken sizler dostlar bana. Alıp dalar, incikler. Bu salonga bu sosyalik yudurgenler gibi. Kullas 2,5 milyon ileri 2 milyondan bu ketti ülke bizde. Ana o mesela. Arzonçu 500 bin lirasa qori yapdı eldan. Ülke 200 bin 100 bin. Arzonçu bo'lsa shunaqa bo'lsin aka. Bor baraka sotildi qo'ylar. Qanchani hisob bo'lsin. Nechta olsa dastavka qilib beramiz? O'sha gap 10 ta olsa Toshkentgacha dastavkamiz bor. 10 ta olsa vodiygachi. Vodiyga farqi yo'q. Bitta olsa 2 ta yetkazib beramiz. Jonni bo'lsa bo'lsin, yamini ham tushirib olamiz vodiylarga. Gap yo'q, gap yo'q. Qanchani hisob bo'lsin. Manzilni eslatib qo'yaylik bo'lmasam aka. Manzilimiz Farg'ona viloyati, Toshloq tumani, Devotekisni oldida. Hisori hamda mana do'stlar Edilboy zotlardan so'raganlarga Edilboylardan ham ketdi. Jononlaridan deydi-ku mana. Ko'rsatmas aka, doimo shunaqa mard bo'lib, o't desa o'tadigan bo'lib yuraveradi aka. Tanjon hisob bo'lsin. Kelgan odamni ishini bitkizamiz. Qo'y olaman desa bo'ldi. Bor yuzga shukr aka. Qo'yni sotamiz. Omad tilaymiz. Kelib ko'rishyapti. Şey